Ba'zi odamlarni ko'rasiz, Allohdan qo'rqamiz deydi. Ana boring jamoatga ham chiqadi. Lekin qilayotgan ishlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'llariga tamomila zid. Qancha tolib ilmlarni ko'rasiz, ilm oladilar. Da'volar Allohdan qo'rqaman deydilar. Lekin yo'llari payg'ambarimiz alayhisalomni sunnatlarga zid. Amal yo'q, ilm bor, amal yo'q. Qancha Qur'on o'qiydiganlar bor, Qur'on o'qidilar, lekin yo'llari payg'ambarimiz alayhisalomning yo'llariga zid. Sunnatni mahkam ushlamaganlar. Tongi tungi zikrlarni qilmaydilar, sunnatlarga bel bog'lamaydilar. Kechqurunlar tahajjudlari yo'q. Bomdodlarga jamoatga chiqmaydilar, xuftallarga jamoatga chiqmaydilar. Payg'ambarimiz alayhisalom yo'llarini ushlamaydilar, lekin Qur'on yodlayapman deb o'zlarini ovutadilar. Alloh aytayapti, Rasul bergan narsani olmayapsanmi? Sen da'volaring hammasi yolg'on deydi Alloh. Bu bizga juda katta yo'l ochib beryapti. Ya'ni biz so'zlarimizda emas, amallarimizda payg'ambarimiz alayhisalomga o'xshashga harakat qilsak, Alloh taqvodorsiz deyapti.